Assalamu alaikum YouTube kanalıma hoş geldinglar. Bugünden başlap sizlarga dunyoning qaysi joylarida yashayotgan Uyg'ur qېرىنداشلىرىمىزنىڭki ھايات ھىكايىلىرىنى sizlar bilan tang o'rtoqlashish maqsadida ekranimga do'stlarni taklif qildim. Bugungi ekranimizda Malikizod bilan suhbat. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Alaykum assalom, yaxshi, o'zingiz-chi yaxshimi? Yaxshi, turqancha paranglashib, shukitimizmi gap-kamda? Ashtago kitbatgo da qo'y. Qandaroq yo'ldan ketib boramsizlar? İstanbulda hayat qandaroq ketib bordi? İstanbulda shu virus sabab tufayli hammamiz uyda da qo'yay. Ballar zerikib. Qilgan balam. Ajjash. Hoş Kimdir muhimmatkensizgo. Ajjash ana. Sama ajjash gap qo'ya balam. Qara ajjashqa. Ay, bu kim o? Oğlum, o kişinin gözlerinde çolpan. Aksının ismi ne mi? Qutlug'bek. Qutlug'bek, ben qaram. Resmi başlap ketdimimsa. Sizni ekranımda taklif qilishdagi maqsad hamda to'g'rilarda sizningki shu guvohlik videolaringizni ko'rdim. Bu oilasi to'g'ruluq so'zlab beramlikin deb bu suhbat taklif qildim. Hamda hozirgi turmushingizni biz bilan tang o'rtoqlashgach, uydagilarninki beshingizga qanday kulfatlar keldi degan mazmunlar to'g'ruluq bir paranglashaylik deb ekran taklif qildim. Oldi bilan o'zingizni tanishtirishdan bir boshlab boqamsiz. İsmim Malikizod bo'ldi. Özüm Türkiye'nin İstanbul şehrinde yaşayman. 3 balam var. Yoluşum bilan bir aylık işimiz İstanbul şehrinde yaşaymiz. Özüm Türkiye'ye 2014 yılı 11. ayda kelgandim. Vatandan ayrılgan vaqtim 2010 yılı 10. ayının 26. günüsü ayrılıp 2010 yılı şu 11. ayda Mısır'a bargan. Mısır'da 4 yıl durduk. Mısır'da 4 yıl durgandan keyin şu 2014 yılı Türkiye'ye geldim. Sözlep berem, siz qachondan boshlab oilangiz bilan aloqangiz uzilib qoldi, ularning beshig'iga imkonlar keldi degandek. Ma'qul. Mening shu uyimdagilar bilan aloqam 2017 yılı 9. aydan boshlab aloqam uzilib qoldi. Masalan, men Misr turgan vaqtimda bu aloqam shunday yaxshi aloqam hali bor. Masalan, 2014 yılı abam otam Misrga keldi. Şu ular Mısır'da 4 ay durdu. 4 ay durup boğandan keyin biz bilan birga Türkiye'ye geldi. Bizim bırakla Türkiye'ye qaytib yenip geldik. Türkiye'ye kelgandan keyin bu yerda 2 ay durdu. Jami shu chet elda 6 ay turgan bo'ldi atam opam. Ondan keyin akam Mehmet abi bu 12. ayning oxiri Türkiye'ye geldi. Şu ben akam bilan bir aylık işlerimiz bu yerda sayohat qilib, atam opam akamning uchusini atan yo'l sep qo'ydim. Yol sep qo'ygandan keyin hamda opam otamlarniki 3 yillik pasportini vaqtida yig'ib olibdi. Yig'ib olib, undan keyin shu 2016 yilga kelganda otam takrar yana pasportini qaytadan talab qilib elib, Turkiyaga kelib, boshqa yerlarni sayohat qilib, men bilan ko'rishib qaytib ketgandi. O jarayonlar qadar mening aloqam shunday yaxshi hamdi. Men shu 2015 yildan boshlab Turkiyaga amal silishga boshlagan yana kiyim-kechaklarni yani 3 yıl 2,5 yıl atrapıda, 3 yıl yakın atrapıda kiyim-kechaklarni septim. Ben bu jarayonda men hamdi o'zimninki undidarimni ajamning bank kartasiga bog'lab mal solgan, chunki xaridorlarimning hammasi pulni undar qurdi. Men undarimni ajamning bank kartasiga bog'lab tushsa, undan keyin ajam judullarni mangdirib berganda hamdi. Ashudun orqali qo'l telefonimizda shu har qanday kargoning bank kartalari urib ya kargo bulayga urib ankin bersak madrabni shu dollar yeb oldik. Shu ajam 2016 yılı 10. ay kelgan vaqtida hamdi u jarayonga jang bekchiq nurg'un pul tushib ketdi ajamning bank kartasiga. Shu har qatimda xatar bo'lib qolmasin, sizlar saqchidarsiz deb qo'yinglar deb turib ular deb qo'ydik degandi. Lekin 2016 yılı kelgan vaqtida 10. ayda şu tuyuqsizlar hamda ajam pul yetkash uchun ajamniki telefon o'chirtildi deb imadat berish kerak. Shuning bilan uchur qilsam ajam qaytarmaydi, telefon qilsam shu telefonda ajamni u yerga ketdi deydi. U yerga ketgan yerlarni izlasam yo'q. Palaya inib keldi deydi. Shuning bilan bir xil paydo bo'ldi-da, yo'q deganligini ham men izladim, yo'q. Shuning bilan ko'nglim
paydo bo'ldi. Shu ertasidan boshlabla, ya o vaqt biz bankadagi pulni yutkamabdik hamdi. Ertasidan boshlabla bank kartamizning hammamiz taqlab ketdi. Pulni yutkamabdik-da, ajam 2 kun oyda so'roq qilinibdi. 2 kun so'roq qilinib shu qo'yib yutibdi-ki. Aqdan bo'ldi hamdi ajam xatar yetdi deb shu undarimizni bank kartı bo'lgandan chiqarib, shu boshqa biraylarning kartasiga bog'lab bu yerdan kirgizib malsili verdik. Shu jarayonlarda hamda ajamga uydagilarga telefon qilsam qaytib keling deydi, qaytib kelsangiz shu pulni hammasini qaytarib berdik deydi. Men shu hamda qaytib ketmagandim o vaqtlarda. Sen kelsan berdik pulni. Uning ichida shu 20 ming dollardek pul bordi. 20 ming dollardek hozirmi to'ntilgan holatdami? 2 yil bank kartam to'nilib ketdi. Shu jarayonda shu ajamni so'roq qilib yurdi-da, butkul bankisidagi kimlar bilan kim pul soldi, kim nima qildi, hammasini qildi. Men Turkiya tarafdagilardan bilib turdim. Shu akam Ahmad Habibul 1972-yili 7 ayning 2 kuni tug'ilgan, turmushlik o'rni Turban shahar yoshlar yo'li 9-bino 4-shik 501 nomerli uyda o'tirdi. Akam 2016-yili bir qatim Turkiyaga sayohat kelgan sabab tufaylidan 2017-yili 4 ayning 30 atrofida lagerga olib ketilgan. Sababi faqat shu bir qatim shu Turkiyaga keldi degan bahona qilib sababi shu. Turkiyaga kelganlik uchun o akam o'qishda dedi. Akamni lagerga akirib ketgandan keyin shu 5-ayning o'rtasidan boshlab meni shu qaytib kelsin deb qistashib boshladi. Men birdan pasportimning vaqti o'sha deb qoldi. Qizimning pasporti yo'q. Men qizimning pasportini olib bilan pishiray deb qildim. Shu jarayonda pasportlarni pishirdim. Shu boshqa qizimnikini qilolmay o'zimga berdim. O'zimnikiga bersam meniki 20 kun chiqibdi. Qizimniki chiqmay. Keyin qildim. Menikiga shu ko'k pasport chiqarib berdi. Ko'k pasport chiqqani bilan shu ko'k pasport deb qo'yapti. Shuma ko'k pasport deganimiz faqat bir qatim ishatga hayat pasporti faqat jungo'g'il bog'il bo'ldi demdi. Men bir qatim chegaradan chiqib kirish huquqi bor ekan. Balansiga pasportini uni bijirib berdimi? Onun pasportini bijirib berdi, lekin onun shu ko'k pasport, hayat pasporti chiqdi. Onun vaqti to'shib ketdi. Ikkimizning pasporti yo'q. Shu meni qaytib keldi, boshlab deganda men qaytib ketmadim. Qaytib ketmagandan yoqqa sen uyingdagilarni o'ylamasanmi mayli yo'lishimning uydagilarni o'ylamam ekan deb ularni yo'lishimning uydagilarni allaqachonlar 2015dan tortib yo'lishimda pul yutgan ishlarni qiladi-ku. Shunga uydagilarni allaqachonlar 2015dan tortib singlisini 3 yil kizvetgan. Endi singlisi bank kartasi pul tushgani uchun 3 yil kizvetgan, lekin uni chet elga qaytish uringan deb ko'kdan chapildi vaqtda. Pasport bijirvatgan ikinci bijirish jarayoni nopus boshqa shahar sökkandan keyin shuni boshqa shaharga qaytish dölet sirtqa qaytish uringan deb shu kizvatsa shu chet el qaytish uringan shu sababdan shu kizvatdi. O qizning ismi Shamshnur. O qiz lagerdan chiqqandan keyin nima turmadan chiqqandan keyin lagerda 2 yil turdi haqida. Qo'lchidagi bir qaraxat deymiz bahashat ishlayotdi hozir bu yerga yetib kelgan o'qidayman. Shu aksini shu bank kartasida pul tushdi deb 2016da qisqasini Abduqodir aksini shu 2016dan boshlab bankasiga pul kirib ketdi degan sabab tufaylidan birdan kirib ketdi, birdan meni qo'yib ketdi, birdan kirib ketdi, birdan 2016dan tortib bosh saqchaqnimda akiriflar ya yil kesmeydi o şu birden kirib birden qo'yib lashna qilib yuradi jo'aksini shu yo'lchimning aloqasi 2015dan tortib biroqla uzib o'tgan, lekin mening uyimdagilarga aloqam bor dedi 2017-yilda. Shu meni uyim odam kun uchirib qoldi, qaytib kelinglar deb. Shu men ketmay balalarımның pasportu var tursa desem ajrışıp inip gel deydi. Ajrışıp inip gel desem 2 balamla qanday qilmasam 2 balamni berib bo'lsa deydi adam. Amaliyotda adamning qaytib keldigiz yo'q, lekin 2016-yilga vaqtda o'zi saqchi bo'lg'ashqa 2016-yilga vaqtda balam buningdan vatanga qaytmangizlar.
yaxşı kishi turmush kechiringizlar deb qaytib ketgandikchu endi manga xili jiq besimdan ketdi lekin to'g'ri tushunmanda odamning qalbini burun deb qo'ygandan keyin qaytib ketmanglar yaxshi yashanglar degandan ajrashib inib keldi de ikki balangni bo'lib beritib inib keldi de man shundan keyin aloqamni uzib etdim siz qaytib kelmasangiz bizning hammamiz o'qish kerak ekanmiz dedi uning pisandini qilmadim har xil bahonadan qilib boqdim odam pasporting bo'lmay qolib jungo konsulxon so'rasan san qog'ozni birga osh qog'ozni ilib inib kelsang bu ekan shu yerni pasport berib qaytib kelsang bo'lmamdi dedi man endi bilib turmanda endi lekin o'shani hech qaysini qilmadim shuning bilan uyimdagilarni bek ko'gim kelib bitib endi opam bilan ko'rishib qolgandim shu ovozliq opamning bek ko'gisi kelib bitib 6 oyning 10 kunisi ben masalan 5 oydan 6 oygacha jarayonda man izchil undar orqali gapini anglab turdim lekin yenib kelsin degan gapdan ovozli ko'rishib qolgandim shu ko'rish opamning ko'gisi kelib bitib ovozli ko'rishayli deb bargulajam bilan ikkisi shupin qilishib bir ayşik saatte görüşken bulduk. Qaysidan başlap şu apam Meryem Xan Tursun'ni, acam bargıla bibulni. Şu eket ben şu acam bilen günde alaqılam. Manikin acam ündarlık yapsam yapamaydı. Şunu bilen bildim de hem de tekrar ketkinini. Hemimizde baktım ündar alaqılsam iş qaysı bilmeyimiz ildeydi o anın dikin. Adamı ciddi telefon kıldım, telefon kısam mı? Nimdep telefon qildim deganda qilibchi hamdi turmunchga ketdi akam qayerda o'qishdimi deb o'ynasam shu o'qishda kelisi agar ketdi san qaytib kelmasang bizning butkul oila uchun agar ketadigan degandi shuning bilan bular bilan aloqamni yaxshi so'zam bo'lgan deb aloqamni uzib o'tibdi menda 2018gacha aloqamni uzib o'tibdi shuning bilan bir aloqa boqaychi deb hamdi vaziyet pek başkanız bu andaki alaqayda alaqlaysam işkimle alaqlamayman. Lekin şu jarayonda aqlarım ne başqa yo'q aqlarımdan hamisi uçuruq qilib. Chiqdim o'zim yo'q qildaydi ular ba yoki yo'q dalalaydi başqa dalamaydi o'shuning bilan. Kutdim chiqmadi 2018-yilda kelganda bu mu deb bu deb başqa tuqallarımni izlab alaqasini qilsam shu otam akkam hammasini akirib bo'pti deb ular yetti bizning uyimizdan 7 joydan hammasini akirib bo'pti. Ben 2017 başlam. Adam çıktı bu ortada geçse uykum yok. Geçse uykum gittim. Hadi okuyamayla bu kalattım. Adam çıkan yerse anlattıkınıza faydan buldum. Duyuqda oynasam yine yığılaydı. Uykum kemeydi şu anda. Hadi uyumaydan bu kaldım. Şu adam lagerden çıkan vakti 2019 birinci ayda çağanın birinci günüsü kaynikaydan üçüsünü koyup da hem de ben alaqalayım ben usurumla arqılıq Mehmet Ziyad yapmayın ola çıkmadı diyen gaplar kek burdu bana başqalar arqılıq etkizipçi ondan bu anlık gelmedim guvahlıqla bəməbdim bir yerle götürdüm bir neslinin resimlerini bəməbdim buladım ama biz hükümet kadr bu anlık geldim hiç bana usul kullanmadım bu diyen ama acam sağçı dursa adam sağçı dursa acam durmadı akam durmadı şeyden dursa demiş xalaydı hem ögünüş bu anlık geldim inip çıktı anı da qattiq guvahlık bəməbdim iş kadar yegiş kadar uçuruq qamadım şunun bilen ötü günlerim her kadın yaksam çıkmadı ildeydi o kurban ettik bir yakka vaxtımda ağacımızdan başka emimiz yaxşı diyendik hem de şu ağacım pul sağan ağacım bağlar bir ağacım şu ağacım hem de şu ağacımın çıkmağın oxşaydı xala çıkan oxşaydı o hep yine köngülüm sel yaxşı qılıp bularla alaq qılmapdım yana guvahlıqlar bəməbdim şunun bilen 2019-yılı 11. ayga kelgan vaqtimda ama uyliqlıyım şu biraz zakır hamısını qo'yib berdik degandan keyin ham bu acamni qo'yib bergan o'xshaydi deb qaytadan gap qilsam nada qo'yib berdi bargul acamni 5 yil akam Alim Habibul Mehmet Habibul bargul acamni har birisini 3 yildan kesib o'tibdi vaqtida ben doktorxonaga yotaqdim
shu tug'ib qolay degan vaqtimda yalqum qo'zg'olib tul og'rib doktorxonaga yetib qoldim bir hafta doktorxonadan chiqqandan shu guvohliklarni berib andan keyin uyimdagilarning rasmini chiqarishga boshladim. Endi bu vaqt kechikib qoldim, lekin kechikib qolsammi hozir qilgan ishim kundan burun Facebook chiqardim narsalarni. Hozir Facebook chiqarsam unum bo'lmagan ekan. Twitter kullanıqlı 12. ayda başlap kullanğan hazır şu Twitter çıqqandan yoki 3. ayda başlap bir Twitter işletidiganlarning gruppasiga qo'shildim. Shu guruhdagilar bilan baravar bir-birimizni retweet qilishib qo'yamdim. Shundan yaxshi uyimdagilarning boshqa tuqqanlarning shu topdagilarimiz bir-birimizning nimsini qilib shu davosini qilib kelyapmiz. Asosliga Turkiya tarafdagi Jingo'zilxonga uya-buyalarga bir narsalar chiqarsa keyin asosliq bir yorum yozib degandek ishlarni qilib kunda Twitter bilan haplashyapman, kunda ish qilmish hikoya jarayonida. Ko'nglim sal yaxshilab qoldi endi. Shundoq maqsam cho'qim qo'yib beraman deb o'ylab o'tiribman. Boshqa yana guvohlik bergan gaplaringizmi bormi? Hozir shu lagerda turmada qolib qolgan 4 ularning ismini bilan deytay. Akam Mehmet Ebibul 1972 yılı 7. ayının 2. günü doğulgan turuşluq ordu Turpan şehir. Yaşlar yolu 9. bina 4. şik 501 numaralı uyda oturdu. Akam Turpan şehirde sigorta şirketi işlevatattı. 10. yıldan yakın şu 2017 yılı 4. ayının 30. günü lagere kalıp gidip 2019 yılı şu 11. ayının 6. gün etrafında şu 3 yıllık kesiltilgen diye haberini aldım. Ondan keyinki akam Alim Ebibul Turpan şehir yaşlar yolu Ultrak rayonunda oturdu. Özü 2017 yılı akam Turpan şehir Şangzen türmedeki 20 yılda yakın hizmet kıyvatattı. 2018 yılı lagere gelip gidilip Akam Alim Ebibul Turpan şehir yaşlar yolda oturatdı. 2018 yılı lagere gelip gidildi degan haberini aldım. Akam Turpan şehir Şangzen türmesinde 20 yılı yakın işilgen. 2019 yılı 11. ayda şu 3 yıllık kesiltilgen degan haberini aldım. Acam Mihran Ebibul Turpan şehir Yedik Saqçıxanasida 15 yılı yakın dölet saqçısı olup hizmet kıyvatattı. Acam'ın şu 2018 yılı lagere kapıp gidip 2019 yılı 11. ayda şu 3 yıllık kesiltilgen degan haberini aldım. Acam Bargül Ebibul Acam 2009 yılı Şinjan Üniversitesi'ni bitirgen. 2010 yıldan başlap Şinjan Turpan şehirdeki tümür yol telgraf katnaşıda Turpan şehir tümür yol katnaş telgraf idaresinde hizmet kıyvatattı. Yine dölet kaderi 2017 yılı 6. ayının 11. günü lagere kapıp gidip 2019 yılı şu 11. ay tarafında yine 5 yıllık kesiltilgen diyen haberini anladım. Şu acam hazır şu acamlıkimizi hazır bir Şinjan Uygur Abdunum Rayonlu Halk Sot Mahkemesi'nde hazır kayıtlı sot açıldığında acam narazılığını sunuptu ki şu may yakında 20 günün aldıda şu tuyuk soldasam uyumdakilerden başkaları uçur evet ki ama acamdaki malağa malsağan talulduğunu hepsine besüldü. Şu malsağan talulduğunu evet besem tütkül faturalarını evet besem bunun isim yokken dep duruptu da hem de karşı taraftaki adam. İsim yokken degendeki kaydından aldık. Malsağan talun musun buldu deptiki adam. Malsağan talunu çokum acamdan ismi yazılan buluş gerek. Familisini de doğru buluş gerek. Telefon numarı doğru buluş gerek. Degen de bu bir hafta jaryanı tütkül kargolarını aktarıp aram bir şekilde talun deyip evet bedim. Hem şu jarayanda bir hafta 10 gün sürülüp gitti de ama 7 virüs boğan diken, sırkı çıkamagan diken, o talon tapamagan diken şu agam. Muş bir talon bu kasılı acem derhal kuyutu dağılığını tepegen, lekin hazır bir 20 gün öttü. Şu Türkiye'den malağan, kim gidecek ağanın talonu bu cıyık emez, o Xitayla okçu cıyık mal amıza ya ulanı ya yıl kesmeydi, hiç kana bir taraf kamaydı. Bir seri mala
kiyim kechigini olib qo'ysam shunday 5 yil kezitamdi. Shu talonlarning hammasini mangdirib berdim. Men o'zim har haftada bir qatim yuqori sot mahkamasiga telefon qilib qo'ydim. Bir qatim ayol xodim oldi. Lekin o ayol xodim acığınızın a'zini qabul qilmadi dedi. Lekin men telefon numarasini Şökret Zakir efendim Erkin Asiyanın muxbiriga telefon numarasini bergandim. O ayol telefonini elib acamniki narazılık arz sunğanlığı anandikin o ayolniki turpan berip acam bilan shoppingni ko'rishganligini debdiki. Lekin menga degan gapi bilan Şöhret efendimning gapisi ikkisi o'xshamadi. Undan keyin men haftada bir qatim telefon qilma, telefonimni olmayotdim. Lekin ularning uyni qoldigan numeri var ekan, onun keşke haftada bir qatim telefon qilma, bir minut emas 30 sekund. Gapimni anglab qo'yib yutdi. Shu acamni qutuldirib chiqsamkan deb keşke shu qursot keşke telefon qilib o'tirma. Shu oxirgi deydigan gapim endi mening endi bizning o'yliklarimizni Kadir, Saqchى, hukumat kadri bular bilan endi guvahlik berib qolsam, mushlar bir ish bo'lib qolarmi, o'qish degan chiqilganda o'xshaydi deb bekchim turibdi menchu. Men bo'lmasa men Facebook'da aktiv qatnashib chiqaman odatda. Chiqib boshqa narsani ko'rib qo'yib ko'z yumibdim. Ashna o'zimga bir achchig'im keldi. Nima ish qoldirib qo'zg'al qo'ydim men. Shu Turkiya tarafda Uyg'ur ayollar bor. Endi ulaylik guvahlik beray, bermaymi deydigan deb men guvahlik berib qolsam oilamdagilar bir tarafga o'tamu degandek menda ko'raydiganlar xili bor. Endi deydiganim ularning menda qo'rqmay qaytadan dastur guvahligini bagdagisi berib Portugal yalavqas berib namoyish chiqib chiqib men hozir maya virus olib qoldi, bo'lmay qolsam men qo'zg'alib ketgandim. Lekin hozir 3-4 oy bo'lib qoldi. Maya virus bo'lgandan keyin sirtlarga chiqolmay jim o'tirib qoldi. Xudoyim buyurib qolsam viruslar tugab sirtga chiqish imkoniyati bo'lib qolsa sirtlarga chiqib rasm ko'rgazmalarni qilib ching turib uyimdagilar chiqmoqcha qatti davoyimni yonmayman deb o'tiribdim. Alloh xolsa ish qilib shu navrochilarim degandek o'shan kimninglar rasmini ko'tarib chiqsam birdan paydo bo'lib qoldi qarang. Ish qilib bu guvohlik deganiki roli shunaqa cho'ng bo'ladi ekan. Shu ekranga chiqadigan odamdan ular cho'chiydi ekan. Shuningki sizningki shu guvohlik videolaringizni ko'rib shunda qoyil bo'lgandim. Men oxirgi gaplaringizni qo'yindan xush bo'ldim. Men kurash qilaman degan gaplaringizdan xush bo'ldim. Hammamiz birlikda shuna davo qilaylik. Og'riq tuqqanlarimizni u yerda undaq yolg'iz tashlab qo'ymaylik. Hammalar birlikda shu kuch chiqarib, ovoz chiqarib, asosiy kichik tashkilotlarning bizningki ahvolimizga alohida yaqindan diqqat qilib qo'yishini, shunaqa qilani, shu tegitakdan surishtirishni, oilamizdagilarni surishtirib berishni, butkul shu o'zimizning vatanimizdagi shu millionlagan xalqimizni surishtirib turishni. Shu hozir shu deydiganim endi oxirida hammalarniki Twitter ishlatishni umid qilaman. Hozir Twitterda cho'ng boshliqlarni burun bilamadim, lekin shu bir oy jarayonida hozir Xitoy konsulxonasi, u tarafdagi konsullar boshliq bo'lsa, masalan Turkiyadagi cho'ng san'atkorlar chiqimnomi bor degandeklarning hammasini bir yerdan qo'shib ostiga yorum yozib deganda xat yozib qo'ydim. ish qilib hozir bir oydek bo'ldi. Kechgacha Twitterda uyimdagilarni chiqarib qo'ydim. Hammalarning Twitter ishlatishini umid qilman. Bundan hammalarning xat yozib bo'ldi. Ajab yaxshi gapingiz bo'lgan gapni. Twitter bizning haqiqiy jang maydonimiz, haqiqiy shu Facebookda bizni hech kim ko'rmaydi. Men haqiqiy his qildim. Twitterda bir guruhimiz bor. Masalan, biror cho'ng boshliqlar bilan chiqib qolsa, tanglar ishlamamiz, tangni qilamiz, menja xanzolar engellab deb cho'ng boshliqlarga qo'yay. Ashtaq bizma ish qilib izchil kurash qilyapmiz endi Twitter saytisida. Hammalar birlikda kurashni to'xtatmaylik. Texmo ko'plagan Uyg'ur qېرىنداشلارimiz Twitterga chiqsin. Chiqlar ishlatmaydi, o'tinigun nim qilib qo'ydim WhatsApp guruhga Twitter ishlatanglar, ayol xodimlar deb.
Haydi yaxşı. Yani ahırkı bir narsani sorsam bo'lamdi. Hozirgi oltingizimda kiyim kechakda gap qilsam bo'ladi, shunaqa bo'lsinmi degim keldi. Mushu vaqtingiz bilan vatanda mushu holat bilan kiyinib yurgan bo'lamdi sizningcha. Bu yoq bo'lmaydi, mumkinmi u yerda? Bu yerda bizning katta kiyinish erkinligimizmi yo'qda? Shuna yaxshi suhbat bo'ldi, yo'ldan sizlar badingiz bo'stonliq ko'rishib turaylik. Turpancha paralashibchi. Ma'qul, turpancha paralashaylik, men yig'lab silibli. Sizga qo'shilib men 2,5 yil yig'ib o'tkazdim, hozir yig'maydan qoldim. Salomat turing. O'zimizningki kayfiyatni to'g'rilanishi. Hozir hammamizningki boyagi gaplarni sanab sizningki ko'z yoshingiz qo'shilib men tan yig'lab ketdim. Unda uchratdim o'zimningki ekranni sizningki sanab. Hammadan salomat turaylik, yaxshi so'zlab badingiz bo'stonliq aloqalashib fikrlashib qo'ying. Xo'sh, Allohga emanet. Ma'qul. Sizga ko'p rahmat, ziyorat qilganingizga. Allohga meni o'rnimda chin quchoqlab suydim. Ma'qul, Alloh ajringizni bersin. Alloh ishdan chiqib turuvchi o'tmay. Ziyorat qilib turing boshqalarni. Ma'qul, xo'sh, Allohga emanet. Tarix batlariga qarab baxsaqmi, shu Yahudiy qirg'inchiligi yuz bergan vaqtda shu kishilar o'zining beshiga kelganlarini shunday yezib, hatto qalamda siyoh qolmagan taqdirdami, shu o'zining qonlari bilan shu batlarga yezib, yana ostiga ko'mib o'tgan, shunday saqlanib qolgan ularning beshiga kelgan kulbatlarning xotirasi. Hozirgidek texnika taraqqiy qilgan jamiyatda hozir bizning hammaning bor, masalan, shu Facebook deymiz, Instagram, Twitter, shu YouTube qatorliqlar. O'shalarning hamsidan foydalanib biz bir tarixniki bir kartina sifatida o'shalarni cho'qim saqlab qo'yishimiz kerak, hammamiz ham birlikda kuch chiqarishimiz kerak. Shuningdek, YouTube kanalimni shu haqda bir ozroq ishlarni qilib boqay deb kishilarniki beshiga kelgan kulfatlarni haqiqiy tirik guvohlik shunday suratlik isbot sifatida saqlab qolish uchun bu videolarni ishlayapman. Erkin suhbat qatorida men bilan aloqalashsangiz bo'ldi. Aloqalash usulim meniki ilxat adresim gulimaksud@gmail.com. Aloqalashsangiz bo'ldi. Ko'pchilik rahmat.